Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan nima o'zi database diagramma degan mavzuda dars olib boramiz. Bu darsda to'g'risini aytaman, tuzishimni asosiy sababchilari bor. Ya'ni bu darsni juda ham o'zim ham ba'zida qiynalib ketdim. Ya'ni ba'zida loyiha qilayotgan paytimizda shunaqa bo'ldiki, loyihani qandoq qilishni bilmay qoldim. Qandoq bo'lishida qiynalib qoldi yoki ba'zida backend tuzayotgan paytda frontendchiga man API jo'nataman, u qanaqa kal so'zlar keladi, aka nima bo'ladi, bu qandoq bo'ladi, bu qandoq bo'ladi deb boshingiz og'ritib yuboradi. Va shunaqa holatlar uchun sizga database diagramma juda ham kerak bo'ladi. Kelinglar buni men qisqacha qilib tushuntiraman. Bu nima degani o'zi? Bu oddiyroq qilib aytganda yo'l xaritasi deb tushunsangiz ham bo'ladi. Ya'ni bitta loyihani 0 dan 100 gacha bo'lgan holatdagi yo'l xaritasini tuzish uchun kerak bo'ladigan jadvallar hisoblanadi. Ya'ni bunda nima desak bo'ladi? Bu jadvallar, ya'ni bu yerda ham yozib qo'ygan, ya'ni ko'rayotgan bo'lsanglar, bu jadval, ya'ni tablelar o'rtasidagi aloqalar, ya'ni relationshipni ko'rsatib beruvchi vizual chizma. Ya'ni kim kimga bog'liq, ya'ni foreign-keylari, qaysi jadval qayerga, ya'ni fieldlar qiladi yoki one to one, one to many, many to many munosabatlari qanday bo'ladi, har bir modelda ID created, updated va bormi, yo'qmi, hammasini sizlarga tushuntirib beruvchi chizma hisoblanadi. Bu haqida mana bu yerda qayerda chizaman degan joyda tushuntirib o'taman va chizib ham ko'rsatishga harakat qilaman. Nimaga kerak degan savolinglar bo'lishi mumkin. Nimaga kerak menga desanglar, bu yerda loyihani boshida, ya'ni strukturani to'g'ri qurish uchun kerak bo'ladi. Team bilan, ya'ni jamoangiz bilan ishlayotgan paytda hammasi bir sahifada tushunish uchun, errorlarni oldini olish uchun, migrationlar yoki sedat yozuvlarida qanaqa nimaga yozayotganingizda kerak bo'ladi. Dokumentatsiya sifatida mijozga yangi kelgan developerlarga tushuntirish uchun ham bu narsa juda kerak bo'ladi. Ya'ni qandoq qiladi desanglar, misol bir tasavvur qiling, bitta loyiha qil degansizlar va u loyihani faqat qayerda ko'rib oladi backendchi, misol uchun o'tirib olib har bitta kod qatorini o'qib chiqish kerak bo'lib qoladi. Yoki nima qilganligini tushunmay qoladi yoki boshqa bo'lib qoladi. Bu narsalarni oldini olish uchun esa sizlarga xuddi shu, ya'ni database diagramma kerak. Va database diagramma shunday narsaki, men juda bir chiroyli tushuntirish uchun, ya'ni bu backendchilarning xaritasi desangiz bo'ladi. Frontendchilarga esa bu ko'z, yuzga, quloqqa o'xshaydi, как будто-da. Nimaga unaqa deyapsan desalar ham hozir tushuntiraman. Birinchisi, qayerda chizamiz degan savollar bo'lsa, bu Draft SQL hisoblanadi. Albatta kirib ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Draft SQL bu menda bor. Qani Draft SQL? Ha mana. Draft misol SQL, Draft SQL. Bu albatta SQL uchun, NoSQL uchun emas. Aniq aytib qo'yay. New diagrammani bosasiz va qaysi, misol uchun Node.js backendchilari, men o'zim Node.js backend yozganim uchun PostgreSQL da yozaman. Misol uchun loyihaning nomiga beraman. Misol uchun dars deylik va create diagramma qilamiz. Albatta bu diagramma deganda mana bunday holat bo'ladi. Tablelar chiqadi. Tablelar turadi bu yerda va sizga bazingizni qanday shakllantirish uchun sizga yo'riq beradi. Kelinglar buni chizishdan oldin bitta narsani ham ko'rsataman. Ya'ni bizda bundan oldin bu loyihani qilishdan oldin shundan foydalangandim. Keyin bo'lsa boshqasiga o'tib ketdik. Misol tariqasida mana shuni olsak bo'ladi. E'tibor beringlar, bu kichkina mana qayda. Misol uchun bitta user bor va group bor. Group nima deyishinglar mumkin? User nima, group nima? Albatta buni sizlar o'zingizlarga xohlagancha nomlab olsanglar bo'laveradi. User bu, ya'ni bizga kelayotgan anaqasi, ya'ni mijozning ismi, familiyasi, aytag'lar narsalar. Group nima? Uni turi, ya'ni qaysi turda u. Misol uchun bo'lishi mumkin u administrator. Misol bo'lishi mumkin u anaqa bo'ladi-yu, misol bo'lishi mumkin qanaqadir HR yoki bo'lishi mumkin u student, to'g'rimi, yoki prorektor. Aytag'lar. Xuddi shu. Ya'ni kirayotgan userda, mana shu userda groupga bog'langan user group bo'lyapti. Ya'ni userda ID'si keladi va bu yerda yozilgan groupda bu yoqqa ID'si boradi. Albatta bular crud amallari ham bo'ladi. Endi o'zingizlar buni qilib olasizlar, bilaman buni. Juda meni backendchilar juda yaxshi tushunadi. Endi bu narsa, misol permissionlar bor. Permissionlar nima? Qoidalar. Ya'ni grupni ID'si bilan, ya'ni o'sha grupga bog'langan odamni
qoidalari, shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Bitta kafedra endi bunga bog'lab qo'ydik, asli bunaqa bo'lmaydi. Xo'p, bu yoqda endi ozgina chizilgan asli mana buni loyihaniki, buni ham tushuntiraman hali. Bu sal murakkabroq, inshaalloh keyingi videolarda albatta tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerda book kategoriya bor. Kategoriyalar, misol uchun book, ya'ni kitobda nimalari kelib keladi bizga, kitobda nimalari bizga bog'langan bo'ladi. Misol language'lar, misol alfabetslar, auzurlar. Endi auzur bu yerga bog'langan, o'zi aslida bu yoqqa bog'lanishgan. Mana ko'ryapsizlar, one to one, one to many, boshqa deb yozib qo'ygan. Har xil turlari bor. Misol bundoq 3 taga bog'lanishi yoki bitta yoki 1 ga 1, 3 ga 1 har xil holatlari bo'ladi. Paka o'rganib olsanglar bo'ladi. Endi qaranglar, buni biza chizishda sekin tushuntirib o'tib ketaman, vaqt qilamiz. Endi mana bu yerda aytganimdek, ya'ni chizish uchun, ya'ni undan tashqari boshqa joylarda ham bor. Hattoki sizni postmaningiz bo'lsa, postmanda ham bu narsa bor. Qiziqib PGAdminda yoki boshqalarda real time ba'zi ochib beradi, boshqa qiladi. Xullas, juda ko'p bunaqalari bor. Endi ko'pchilikda shu joyda bitta misol kelgizaman, ya'ni real hayotdan misol kelgizaman. Qaranglar, tasavvur qilinglar, sizlarda users bor, books bor, orders bor, admins bor va kategoriyalar bor. Tasavvur qiling, shunaqa tablitsalaringiz bor. Endi sizda savol bo'lishi mumkinki, books qayoqdan keluvdi? Yoki orderda qaysi ID'sini olardim, userda nimasini olardim, nimani qayerga bog'lardim, mana qanaqa edi deb turib so'rab yuraveradi-da ko'pchilik, esdan chiqib qoladi. Chunki hammamizning xotiramiz zo'r emas-ku, to'g'rimi? Shunga. Endi keyingi misolimiz bo'lsa, ya'ni diagrammali, bitta diagramma sizda ko'rdik, endi diagrammayda qanday bo'ladi? Bunda user bilan order bir-biriga bog'langanligini, ya'ni many to many bo'lganligini yoki user ID aynan orderga bog'langanligini yoki order qilgan paytda, ya'ni book bilan orderni bitta joyga bog'laganligimiz yoki book qo'shishda yoki kategoriya ID'si bormi yoki yo'qmi, yoki kitob misol uchun buyurtma qilgan bo'lsa, o'sha qaysi vaqtda buyurtma qilganligini qayerga yozib qo'yilishi, hammasini tushunarli qilib tushunarsa, bu albatta diagramma bo'ladi. Kelinglar, biz sizlar bilan kichkina diagramma qilib ko'ramiz. Ya'ni buni sizlarga chizmasini tushuntirib beraman. Albatta loyihalarda ketaverasizlar keyin. Tasavvur qiling, mana bu yerda mana bunday tablitsa chiqarib olasiz. Ya'ni plusni bossangiz, new tablitsa qilsangiz chiqadi. Albatta buni sal yaqinlashtirib ko'rsatsam, mana bu holatda chiqadi mana. E'tibor beringlar mana bunday holatda. Mana bu yerda misol uchun pastki qatlamdan qo'l quvasanglar bo'ladi yoki bitta naqani ko'rish uchun boshqa shunaqa. Har xil o'zini o'chirib tashlash, oldinga yuz yaqinlashtirish, uzoqlashtirish yoki kod holatida ko'rib berish, boshqa narsalar bor. Xo'p, birinchi navbatda qanday? Birinchi navbatda doim bilamiz ID bor. Endi keyingisi bo'lsin, misol table'ga albatta nom beramiz, plusni bosib o'zgartirib olasiz. Misol uchun user deylik. User qismi. Endi bu yerda nima bo'ladi? User bo'ladi. Albatta uni user name degan kalit so'zi bo'lsin. Uzra, misol name degan va u varcharda bo'lsin. Endi bu biladi ko'pchilik SQL ishlatadigan, NoSQL, Postgres SQL ishlatadiganlar. SQL shunga o'xshagan tagdayda boshida tortmayman. Misol uchun bo'lsin age bo'lsin yoki bo'lishi mumkin buyurtma qilgan odamni qaysi produktni buyurtma qilganini bilishimiz kerak. Misol uchun foni bo'lsin. Va bu esa, ya'ni enum degan turi bor, yo bizada init bo'lishi mumkin, butun small, misol uchun smalliting boshqa ko'rishlar mumkin. Bo'pti, mayli beginitda bo'lib tursin hozir ham. Bo'lishi mumkin email. Agar yozlasa. Endi buni ham yozib qo'yasizlar o'zingizlar. Varcharda qilib qo'yamiz hozircha buni va aytishimiz mumkin order ID bo'ladi. Endi e'tibor bering, bizda bitta mijozda naqasi bor. Endi qarang, buni biz tuzib oldik. Endi order qismini tuzaylik bitta. Order. Ya'ni buyurtma uchun. Order degan qism bo'lsin. Endi buni Mamutga qo'yib turaman-da. Endi yana bitta qism bo'ladi, bu produktga. Produkt degan qismi bo'lsin. Ya'ni mana bu holatda deylik 3 ta. Produktda nima bo'ladi? Misol uchun produktning name bo'lsin, ya'ni nomi bo'lsin. Bu ham varcharda bo'lsin. E'tibor qarating, necha raqam yoki boshqa, lekin esingizdan chiqarmang, muhim qismi
mana shu kalit so'zlarda hozir buni tushuntiraman. Name bo'lsin, yana nimasi bo'lsin, produkt nimasi bor, misol name bo'lishi mumkin. Ko'pincha endi men o'zimcha odatimda title deb qo'yaman. Bu yog'iga esa body deb qo'yaman. Misol uchun tanasi qanchadir anaqasi bo'ladi, body deb qo'yaman. Endi bo'lishi mumkin picture, ya'ni rasm. Bu ham virtual holatda qilib qo'yib turamiz. Mana shu holatda deylik. Albatta bu holatda bo'lsa, endi mijoz buyurtma qilayotgan paytda u adminkaga qanday chiqishi kerak degan savol bo'ladi. Mana shu yerda endi siz qiladigan ishingiz nima bo'ladi? Bu yerga aytasizki, userning ID qismi belgilikda bo'ladi va produktning, ya'ni produktning ID'si bo'ladi. Endi uni qanday bog'layman desangiz, mana misol userning ID'sini olib kelib bu yerga, ya'ni userga produktning ID'sini olib kelib esa produktga bog'lab qo'ydim. Endi mana bundoq o'ynatsam ham bo'laveradi bemalol. Ya'ni mana shu holatda tuziladi. Endi adashib ketgan bo'lsam, bu kuchliroq diagramma chizganlar bo'lsa, bir yordam bersa, ya'ni o'zidan keyingi dasturchilar ham tushunishi uchun. Albatta men bu diagramma chizishni ko'p bo'lmadi. Sabab nima bo'ldi? Loyihada shunaqangi qiynalib ketdimki, shu narsani men o'zimdan kuchli bo'lgan backendchilardan so'radim va ulardan kelgan javob juda ham yaxshi bo'ldi. Shu narsani menga ular o'rgatishdi va undan keyin mashina bo'yicha izlanib ko'rib, boshqa qilib va buni menga o'xshab qiynalib yurgan dasturchilarga ham o'rgatishga qaror qildim. E'tibor beringlar, mana bu yerda user bor. Ya'ni qanaqa bo'lib chiqadi? Adminkaga qanday bo'ladi? Misol uchun adminkaga chiqarib berishingiz mumkin orderdan qator bo'lib turadi. Ya'ni misol uchun user kim? Misol ismi bo'lsin Jamshid aka. Xo'p, u nima buyurtma qildi? Produkt ID'si bor. Tamom, produkt ID'si orqali siz obyektni array qilib turib chiqarib bersangiz bo'laveradi. Ya'ni biz baza tuzayotgan paytda mana bu yana backendimiz bor, bitta loyihamiz bor. Mana shu joyda xuddi shu narsa bir kerak bo'ldi. Ya'ni barcha userlar bormi yo'q bilmayman. Bosgan, yo'q, hozircha o'chirilgan ekan. Ichki serverda xatolik bordi. Xo'p, ya'ni mana shu yerda o'zida ham biza shu narsani tuzib chiqqanimizda juda chiroyli holatda ma'lumotlar yetib keldi bizga. Ya'ni frontendchi shu darajada osonlik bilan ish qildiki, mana shu diagramma borligi uchun nimaga unaqa bo'ldi siz? Ko'p frontend dasturchilari biladi. Kalit so'zlar bilan juda ko'p frontendda muammo bor. Albatta o'zim ham frontend yozib yurgan paytim juda ko'p kalit so'zlar bilan qiynalgandim. Ya'ni bitta sayt qilyapsiz-da, o'sha sayt ichida sizga bitta kart keldida, kartda nima anaqalar borligini bilmaysiz ba'zida. To'g'rimi? Juda ko'p bo'ladi. Ya'ni kartda qaysi kalit so'zlar bilan kelayotganini bilmaysiz va o'zingiz taxminiy kalit so'zlar yozib tashlaysiz va map qilayotgan paytingizda qiynalib qolasiz. Ya'ni yana o'zgartirib chiqib boshqa bo'ladi. Lekin diagramma bo'lsa, frontend shunday ko'radida, demak user jo'natishim kerak. Userda name bo'lar ekan, mana shu bo'lar ekan. Bu tushundim deydi. Xuddi shu narsani sizga jo'natib yuboradi. Endi bo'lishi mumkin order ID bo'lsa, bu produkt ID'sini bo'tgan bog'lab qo'ysangiz bo'ladi. Hozir kerak emas ekan o'zi. Mana misol holatda ko'rsatib, ya'ni orderni biz bu yoqdan bu yoqqa olib qo'ydik. Sal universal qiladigan umiddaman albatta. Bu endi qisqacha tushuntirish uchun edi. Albatta keyingi videolarimizda biz sizlarga tushuntirib beraman. Ya'ni one to one, one to many to many bular nima va nima uchun kerakligini albatta tushuntirib o'taman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta zo'r layklarni bosib qo'yinglar, chunki 1000 ta bo'lishimizga ham ozgina qoldi. Chicha, 4 ta odam qoldi bo'linglar. Davay, paytashga qo'yinglar.